Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. O'zbekiston, Tojikiston fuqarolari, esengin. Sizlarga bir yangilik aytmoqchiman. Mana bugundan o'sha kafelar yopildi. Yana orqa tomondan ko'rsatamiz. Hozir sababini aytamiz-a, chiqib olgandan keyin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, O'zbekiston, Tojikiston fuqarolari. Mana bugun Moskva shahrida, Rossiyada bugun chislo 29.06.2021 yil. Уже qaror kuchga kirdi. Vaksinatsiya bo'yicha barcha restoran, kafelarga уже без вакцинация, без сертификат кириш мүмкүн эмес. Ман этилди бу. Канун күчкө кирди. Энди бизге маслахат бериш үчүн илтимос кылды, что Өзбекстан, Тажикстандар, так. Неофициально иштедиган фукароларыбызга биздин маслахатыбыз тез арада вакцинация алышчыларды таклиф кылабыз. Биринчиси Сахаровада O'zbekiston, Tojikiston, Ukraina, tam Moldova kim patentnik bo'lsa, patentli fuqarolarga уже Saxirovada migratsionniy služba vaksinatsiya beryapti, ya'ni emlayapti. Endi yaqinda bugun yana yangilik eshitdik, что Moskva Lyublinoda торговый центрда ham ochiladi, 1300 rubldan vaksinatsiya qilyapti. Vaksinatsiya nima bu? Vaksinatsiya bu epidemiyaga qarshi emlash. Biz bu narsani o'zi yoshligimizdan olamiz. Kichkinalik davrimizdan, yoshlikdan olamiz. Buni hech qanday qo'rqinchlik joyi yo'q. Kimlardir vahima qilyapti, olgandan keyin o'lib qolasan, kasal bo'lasan, yo'q kasalingni chiqarar ekan, yo'q. Bu yolg'on gap. Mana men o'zim ham oldim, mana biz o'zimiz ham oldik. Qan mana. Tochka, даже ovozi izi ham yo'qolib ketibdi почти. Xudo xolosa bu birinchisini oldik, ikkinchisini 14 kundan keyin olamiz. Vaksinatsiyani qaysi birini taklif qilamiz? Vaksinatsiyani Sputnik degan nimasini usulgasini taklif qilamiz. Sputnik dosingiz 2,5 yilga sizga sertifikat beradi. Hozircha bu bесплатно. Yaqinda даже pulga ham o'chirib bo'lib ketsa kerak. O'shuning uchun sizlarga maslahat, tez kunda, tez orada vaksinatsiya oling. Iltimos. Afishlaysizmi, ishlamaysizmi? Tez kunda olishingiz kerak. Kafe, restoran, там продуктовый магазинлар, Пятёрка, Перекрёсток, hamma yerga ishga без сертификат вакцинация ishga olinmaydi. Qaror chiqdi уже bugundan. Shuning uchun tezroq vaksinatsiya oling va o'zingizni sog'lig'ingizni saqlang. Antitela. Hammaga xush kayfiyat, omon bo'ling, sog' bo'ling. Tinchlik kunlarda ko'rishaylik. Xayr.